farzand tarbiyalashda eng muhim palla o'smirlik davridir. Bilamizki, bu davrda yoshlarda axloqqa oid aniq tushunchalar va xatti-harakat qoidalari shakllanib boradi. Ruhiy rivojlanish nihoyatda murakkab hamda muhim bosqich hisoblanadi. Tarbiya va ta'lim berishda ota-onalar va o'qituvchilardan katta mas'uliyat talab etiladi. Afsuski, Toshkent yuridik kollejining sobiq rahbari Natalya Temirova va boshqalar buni his etmagan ko'rinadilar. Temirova talabalarga bilim berish, ularni tarbiyalash va ma'naviyatini yuksaltirish o'rniga o'zi kollejda tartibsizliklar, o'zboshimchaliklar, davlat mulkini talon-taroj qilish, firibgarlik va hujjatlarni qalbakilashtirish kabi jinoyatlarga qo'l uradi. Nafsi hakalayotgan sobiq direktorning qilmishlari oqibati esa kollej o'quvchilarining birini 18 yoshida qotilga aylantirgan bo'lsa, ikkinchisini hayotdan barvaqt olib ketdi. O'tgan yil 6-oktyabr kuni sodir bo'lgan voqea ko'pchilikni e'tiborini tortdi. Ommaviy axborot vositalari hamda ijtimoiy tarmoqlar orqali keng muhokama va mulohazalarga sabab bo'ldi. Yaqinda mazkur holat yuzasidan sud majlisi bo'lib o'tdi. Aybdor deb topilgan Saidkamron Saidvohidov sud majlisida aybiga qisman iqrorligini bildirdi. Berilgan ko'rsatmalarga ko'ra, sudlanuvchi 2017-yil 6-oktyabr kuni soat taxminan 8:30larda o'qishga kelgan. Darsga kechikkanligini bilgach, keyingi soat boshlanishini kollej oshxonasida kutishga qaror qiladi. Tanaffus paytida bu yerga kursoshlari ham kirib keladi va hazillashib otilgan suv idishi kutilmaganda Rahmatullo Yorqoriyevga tegib ketadi. Daxanaki jang natijasida yonida olib yurgan pichoqni Yorqoriyevning oyog'iga va o'rtaga tushgan Asadbek Farkuboyevga ham 2 marotaba sanchadi. So'ngra kollej yaqinida joylashgan Milliy taomlar umumiy ovqatlanish markazi yaqinida pichoqni tashlab yuboradi. Holat yuzasidan tergov jarayoni o'tkazilib, barcha ma'lumotlar tegishli tartibda o'rganildi va sudning hukmi bilan Saidkamron Saidvohidovga nisbatan 5 yil muddatga ozodlikdan mahrum etish jazosi tayinlandi. Ishonchli bo'lgan nakot qasddan niyatlarim bo'lmagan mana hech qachon. Natijada mana o'rtog'im bo'lib ketyapti. Yaxshi bilan yursang, yaxshi yo'lga kirasan, yomon bilan yursang, yomon yo'lga kirasan. Onamni gaplariga quloq solishim kerak edi. O'qishim va yana o'qishim kerak edi. Insonga umr bir bor berilgani kabi yoshlik qaytib kelmaydi. Faqat boylik orttirish, nafsga qul bo'lish o'rniga kollejning sobiq direktori Natalya Temirova va u kabilar o'ziga talabchan bo'lganida moddiy boylik orttirish uchun emas, dars sifatida davomat yoshlarning bo'sh vaqtlarini unumli tashkil etish kabi masalalarga ko'proq bosh qotirganlarida bunday holat kuzatilmas edi. O'z navbatida ota-onalar ham farzandlarining odob-axloqiga, qiziqishlari va bilim olishlariga ko'proq e'tibor berganlarida edi. Yoshlar umri xazon, hayoti barbod bo'lmasmidi?